assalomu alaykum dunyoda shunday ziddiyatli hududlar borki u yerda har yili turli to'qnashuvlar sodir bo'ladi oqibatda esa o'nlab yuzlab odamlar halok bo'ladi shunday qaynoq nuqtalardan biri uch dinning muqaddas zamini hisoblanmish quddus joylashgan falastin yerlaridir tarixdan bilamizki quddusni har uch din o'ziniki deb hisoblab uni qo'lga kiritish uchun ko'plab janglar olib borishgan birinchi salp yurishlari bir yilda janubiy Levantda goldfrey tomonidan lotin quddus qirolligini tashkil qilinishi bilan yakun topgan oradan 88 yil o'tib 1187 yilda islom olami buyuk sarkardasi salohiddin al ayyubi tomonidan bosib olingani shular sirasidan umumiy olganda 6 marotaba salb yurishlar amalga oshirilgan bo'lsa ularning bari bevosita quddus va falastin yerlari bilan bog'liq quddus bilan bog'liq mojarolar tarixda qoldi deyishni istardik ammo muammolar bugungi kunga qadar davom etib kelmoqda bugun falastin yerlarida isroil yahudiylar davlatini barpo etish fonida yuzaga kelgan mojarolarning uzoq yillik tarixi haqida so'zlaymiz falastin yaqin sharqda joylashgan tarixiy hudud bo'lib u hozirgi iordan isroil davlatlari g'azo sektori iordan daryosining g'arbiy sohillari va jolon tepaliklarining bir qismini qamrab oladi <Sessizlik> igirmanchi asrning boshlarida katta yahudiy oilalar yevropadagi birja bozorlarini o'z nazoratlariga olishgandi endilikda bu oilalar mustaqil isroil davlatini barpo etish uchun rejalar tuzishdi yahudiylar bu yerlarni va'da qilingan yer arzimamud deb atagan o'sha vaqtda bu hududlar Usmonli imperiyasiga qarashli bo'lgan tarixiy ma'lumotlarga ko'ra 19 asr oxirida hududda 400 ming aholi istiqomat qilgan bulardan atigi olti mingi yahudiy qolganlari esa arablar bo'lgan 1897 yilda jahon sionistik tashkilotiga asos solindi shundan so'ng yahudiylar asta sekin falastinga ko'chib kelib yirik arab feodallaridan yer sotib ola boshladi albatta bunga yevropadagi yirik yahudiy oilalar katta moliyaviy ko'mak berib turdi birinchi jahon urushidan so'ng to'rtta germaniya avstriya vengriya rossiya va Usmonli imperiyasi quladi shundan so'ng 1919 yilda britaniya aqsh va fransiya tomonidan millatlar ligasi deb nomlangan tashkilot tuzildi bu tashkilot aslida katta davlatlar qo'lidagi qo'g'irchoq edi millatlar ligasi nizomida mandat tizimi deb nomlangan yangi xalqaro huquqiy norma belgilab qo'yildi unga ko'ra bu tizim mustamlaka bo'lib kelayotgan hududlarni boshqarish huquqini boshqa bir davlatga topshirish huquqiga ega edi bunday huquqni olgan davlat mustamlakani mustaqillikka tayyorlashi lozim bo'lgan bu esa mustaqil isroil davlatini tashkil etish uchun bir xila edi e 20 asrning 30 yillariga kelib falastindagi yahudiy jamiyati 400 ming kishiga yetdi ma'lumotlarga ko'ra o'sha vaqtda arab aholisining soni 1 millionga yaqin bo'lgan ikki xalq orasidagi ziddiyatlar yildan yilga jiddiylashib bordi usmonliy imperiyasiga tegishli bo'lgan falastin hududlari buyuk britaniya ixtiyoriga o'tdi urush tugamasdan oldin buyuk britaniya tashqi ishlar vazirligi balfur deb nomlangan deklaratsiyani imzoladi va falastinda yahudiy davlatini tuzish rejasini e'lon qildi ikkinchi jahon urushi tugashi bilan britaniya hukumatı falastin masalasini birlashgan millatlar tashkilotiga topshiradi bmt esa yahudiylar va arablar yagona davlatda yashay olmaydi degan fikrga keldi shu joyda bir faktni eslatib o'tsam yahudiylar va arablar 13 uch asr davomida bir mamlakatda yashab tinch va osuda hayot kechirishgan bmt aholining joylashuviga qarab yahudiy va arab davlatini tashkil etish haqida qaror qabul qildi shunda yahudiylarga o'n to'rt butun o'nda bir ming kvadrat kilometr arablarga esa o'n bir butun o'ndan bir ming kvadrat kilometr yer berildi uch dinning muqaddas shahri quddus xalqaro hudud bo'lishi kerak edi yahudiylar bu shartga rozi bo'ldi arablar esa bu haqida eshitishni ham istashmadi yer taqsimlanishi adolatsiz tarzda amalga oshirilgan edi sababi yahudiylarga katta va hosildor yerlar berilgandi arablarning noroziligiga qaramay bmt 1947 yil 29 noyabr kuni falastinda ikkita -tə davlat tashkil etish isroil va falastin haqida rezolyutsiyani qabul qildi shundan so'ng dunyoning turli burchaklaridan ming minglab yahudiylar falastinga ko'chib kela boshladi yevropadan yahudiylarning kelishi nizoni alanga oldirdi 1948 yil 14 may kuni isroil davlati tashkil etildi-yu, biroq falastin davlati tashkil etilmadi bu yonib turgan olovga benzin sepishdek gap bo'ldi va birinchi arab isroil urushini keltirib chiqardi misr suriya transiordaniya livan iroq va boshqa arab davlatlarining birlashgan qo'shinlari isroilga hujum qildi ammo arab davlatlari hech qanday natijaga erisha olmadi bu urushlar natijasida isroil o'z hududini 3 barobarga kengaytirib oldi sharqiy quddus ham isroil nazoratiga o'tdi 1980 yilda isroil quddusni o'zining yagona poytaxti deb e'lon qildi yillar davomida isroil dunyoning turli nuqtalaridan yahudiylarni qabul qilishda davom etib o'z davlatchiligini mustahkamlab bordi ma'lumotlarga ko'ra bugungi kunda isroil hududida 6.8 million yahudiy va 1.9 million arab istiqomat qiladi falastin yerlarida esa 5 million arab mavjud 1988 yil 15 noyabr kuni falastin tarixida katta siyosiy voqea ro'y berdi o'sha kuni falastin ozodlik tashkiloti jazoir shahrida mustaqil falastin davlati tuzilganligini e'lon qildi yosir Arafat bu mamlakatning birinchi rahbari etib tayinlandi biroq falastin defakto mustaqil davlat bo'lib qoldi 1993 yil 12 ikkinchi sentyabr kuni aqsh prezidenti bill Clinton vositachiligida yosir Arafat va isroil bosh vaziri ishaq rabin oslo kelishuviga imzo chekdi unga ko'ra g'azo sektori va g'arbiy sohilning kichik qismi falastinga qaytarib beriladi lekin yahudiylar tomonidan egallab olingan quddus to'liq tarzda isroil nazoratida qoldi bu yerlarni isroil hali beri qaytarish niyati yo'q bugungi kunda falastinda ikki hukumatli tizim mavjud g'azo sektorida hamas g'arbiy qirg'oqda esa falastin milliy ma'muriyati 2021 yil 7 may ramazon oyining oxirgi juma kuni quddusdagi al ahso masjidi atrofida tartibsizliklar boshlandi bunga isroil politsiyasi tomonidan falastinlik arablar tarovih namozini o'qiyotgan ushbu masjidga hujum qilgani sabab bo'ldi bundan tashqari isroil sudi shayx jarroh mahallasida yashovchi arab oilalarini ko'chirish to'g'risida qaror chiqardi chunki bu yerlarga yahudiylar davo qilib keladi shundan so'ng g'azoni nazorat qiluvchi falastinliklarning hamas harakati isroilni ogohlantirdi sharqiy quddusdagi al aqso masjidi va shayx jarroh mahallasidan askarlarni olib chiqib ketish uchun mahalliy vaqt bilan soat 18:00 sakkizu nol nolgacha muddat qo'ydi hamas o'z talabi bajarilmagach isroilga raketa zarbasi yo'lladi bunga javoban isroil havo amaliyotini boshlab ommaviy ravishda g'azoni bombardimon qildi 11 kun davom etgan o'zaro havo hujumlari oqibatida g'azo sektorida yashovchi 232 nafar arab halok bo'lgan va 1900 ga to'qqiz yaqini yaralangan isroilda esa 12 nafar yahudiy halok bo'lgan yuzlab odamlar yaralangan ikki yilning 5-chi yilning qaratilganini aytdi tez orada g'azo sektoriga uyushtirilgan havo hujumiga javoban isroil hududiga jami yuzta raketa uchirildi falastin sog'liqni saqlash vazirligining ma'lumot berishicha ikki ming yigirma birinchi yilning beshinchi avgustidan beri isroil harbiylari falastinning blokada ostidagi g'azo anklavini o'qqa tutishi oqibatida qirq to'rt kishi jumladan o'n besh nafar bola va to'rt nafar ayol halok bo'lgan yaradorlar soni esa uch yuz oltmishta kishiga yetgan bu holatga g'arb davlatlari e'tibor qaratishni istamayapti axir ular o'z yaqin ittifoqchilarining jinoyatlarini oshkor qilishmaydi-ku. nima bo'lganda ham biz falastinlik musulmonlar va yahudiylar jamiyati o'rtasida tinchlik qaror topish tarafdorimiz zero begunoh insonlarning halok bo'lishiga faqatgina tinchlik barham beradi